Shifoxona koronavirus bo'limining yopiq dunyosida bemorlar yotoqlarni to'ldirgan va kasallik bilan yolg'iz kurashmoqda. Shuki ihotalanish nima ekanligini yaxshi biladi. U aprel oyida kasal bo'lgandi. Shifo topgach, ayni damda davolanayotganlarga yordam berish uchun tuzilgan ko'ngillilar guruhiga qo'shildi. Buni birgalikda kutayotgandik. Ayolim ikkalamiz kutayotgan narsamiz amalga oshdi dedik. Buni yaxshilikni qaytarish imkoniyati desa ham bo'ladi. Hadassa shifoxonasi tajribani o'tgan oyda dunyoda birinchilardan bo'lib boshladi. Bu kasallikni allaqachon boshidan kechirgan ko'ngillilar bemorlarni tinchlantirmoqda. Ularning ovqatini berib, yaqinlariga qo'ng'iroq qilishga yordamlashmoqda. Bosim ostida ishlayotgan tibbiyot xodimlariga bu katta dastak bo'lmoqda. Barcha bemorlar yolg'iz. Ularning yonida hech kim yo'q, na oilasi, na do'stlari. Hech kim. Faqat tibbiyot xodimlari bor. Ular ham o'zga sayyoraliklarga o'xshab kiyinib olishgan. Shuning uchun ham ularning yoniga kimdir kelib o'tirib gaplashishi o'ta muhim. Virus yuqtirib olganlar qachongacha immunitetga ega bo'lishi mumkinligi hozircha fanga ma'lum emas. Shuning uchun ham barcha ko'ngillilar boshqa xodimlar kabi ayni himoya kiyimlarini kiyadi. Shuki qanday xatar borligini yaxshi biladi, biroq o'zini xavfsiz his qiladi. U loyiha koronavirus olib keladigan ruhiy tushkunlikni yengishda yordam berishiga ishonadi. Menimcha boshqa tibbiyot xodimlaridek tayyorlanaman. Qo'shimchasiga mening aksiltanacha kabi boshqa himoya qatlamim ham bor. Eng yomon holatda ichkaridagilar kabi bo'laman. Shuning uchun qiyinlashtirmasdan qo'limdan kelganini qilyapman.